Hammaga salom. Bugun bizda payshanba, yana 3 ta dars bor kunim va hozir soat 8:30. Ertalabki 9 ga darsimga tayyorlanyapman va shu anigiri bilan kakao ichamiz bugun. Bunda mikrovolnovka bor, lekin siyutkidan foydalanaman chunki bu ancha tozaroq. Keldik manatga. Konam bilan. Bu qaranglar, ehtiyot bo'ling deb yozib qo'yibdi. Siamo degan kafe. Library oldidagi. Mana vibe. Subway'ga keldik. Juda ham mashhurman. Birinchi marta do'stim bilan kirganimda xursandman deydi Samira. Dramalarda Subway'da o'tirib ovqatlanishadi-yu. Ketdik. Aha. Qildim YouTube videoni. Ochilib ketdi. Arsam tushib ketdi. Xullas, mana soat 1dan keyin 3 ta darsim bor, soat 5 gacha. Bugun yana shunaqa busy kunim. Instagramga va YouTube Shortsga Get Ready With Me oldim. Ularda ham ko'rishlaringiz mumkin. Endi birga darsga boramiz. Ketdik, ustimga jaketimni tashlab oldim. Havo sovuq bugun. Shu mashhur koridor. Darsga. Har kuni mana bitta mishiqlar bor. Qo'yda qanchalar. Mishiqlarda rasmga olishadi. Ammo ular rasmga olib turganini olaman. O'tdim deydi. Koreyaga kelgan blogerlar bor-ku. Koreya haqida olaveradi. Mana narsa bo'lyapti. Koreyslar yashayapti. Koreyslar bunaqa deb aytishadi-yu. Shunga o'xshaydi shitda. Shunaqa insat kelib qol. Men o'zim lifestyle bo'laman. Biznes binosi. Lekin men hozir engineering binosiga borishim kerak. Injener. Muhandislik. O'sha yerda bo'ladi darsim 6-etajda politika. Obed mahali ko'pchilik savunalari yoki unda jamoadagi kafeda obed qilishadi. Biz universitetda o'zbek ko'pmas. Inhada ko'p o'zbeklar. Bizda bir 30-40 tacha, lekin gruppamizda, masalan, Telegram gruppamizda o'zbek jamiyati bor, o'zbek society. Shunda ko'pchilik yana bitirib ketgan. Yaqinda bitta tanishimdan so'radim. U 2016-yillar o'qigan Hanyangda. Aytdiki, u keyin yana bitta o'g'il bola, keyin yana bitta qiz bo'lgan ekan. Hozir sekin ko'paygan o'zbeklar. Lekin o'zbek ko'p deyolmayman bu universitetda. Darsga yana 3-chi bo'lib ketdi. Oxirgi joyda notebookni zaryadlantirib olay. Dars boshlanguncha. Its share price went up from $150 per share with a very large multi-billion-dollar capitalization. Kanalımı so'radi o'rtog'im. Let's see. This is. Oh, thanks. 609. Thanks. I'm not showing your face. Wait, what's your... Oh, yeah.
In which language your YouTube? Swedish. Swedish. No, I think it's yeah. Yeah. That's nice. I'm gonna watch. Oh, thank you. Mana sayohat qilgan joylarni ko'rsatyapti. No, it is 5 hour like long from capital. Uzbekistan'da ko'rsatyapman. I'm from Fergana City. The capital is called Tashkent. These are Samarkand city, which are historical cities. In general, there are 12 cities in Uzbekistan. Yeah. Yeah. Mana bitta xitoylik ekani Shinjang yo'lga o'xshaysan deyapti mani. Türk arkadaşım. Dersden çıktık. 1+1 ekan 2010'ga. Buni silamiz. Credit card. Koreyadagi binolar haqida yana bitta fakt. Mana binoni narigi tarafdan kirsa, birinchi etajdan chiqamiz. Hozirgi taraf teparoq bo'lgani uchun mana bu eshikdan kirsak, 3-etajda bo'lib qolamiz. Shunaqa birinchi etajda qilib ko'rinsa ham, pastida ham etajlar bor. Juliet's balcony. Romeo va Julietdan boshqacharoq versiyasini yaratyapmiz. To say thank you. Darsdan chiqdim. Endi xonaga. O'rtoqlarim ham youtuberligimni bilishadi, qo'llab-quvvatlab, o'zbekchani tushunmasa ham podpisatsiya bosishadi. Men xursandman shunaqa o'rtoqlarim borligim, chunki meni ba'zi sinfdoshlarim даже podpisatsiya emas menga. Instagramda ham yoki YouTube'da ham school ochkina almashtirdim. Xullas, men gapim bor sizlarga. Undan boshqa vloglarda davom etishim uchun, menga yordaminglar bo'lish uchun menga iltimos podpisatsiya bosib kuzatishlaringni iltimos qilaman. Bu videoga ham like qo'yishlaringni aytib turgan narsam, bitta mana chet ellik o'rtoqlarim ham vlog qilishimni bilishadi. Men unaqa populyarniy, mashhur bloger emasman, lekin boshlaganimni bilishadi. Keyin ular podpisatsiya qilishadi hammasi. Eng qizig'i meni sinfdoshlarim podpisatsiya qilmasdan kuzatishadi. YouTube'da ham, Instagramda ham. Lekin meni batdagi o'rtoqlarim qo'llab-quvvatlashini rosa ham menga yoqadi, Xudoga shukr. Keyin ular ham maslahat berishyapti. Inglizchada vlog yurit или отдельно kanal ochgan. Chunki O'zbekistonda o'zing aytyapsan, monetizatsiya qilinmagan ekan YouTube deyapti. Ha, to'g'ri, monetizatsiya qilinmagan YouTube. Orqada pochtalar. Xullas, hattoki Qozog'istonda ham YouTube monetizatsiya qilingan. Bizda O'zbekistonda qilinmagan. Shuning uchun o'zbekcha kontentlarimni davom ettirishim uchun kommentariyada yozib qoldiringlar. Please, iltimos. Keyin yaxshi so'zlaringni ham kutaman. Uzr so'rab olyapman. Xullas, nima deysizlar? Inglizcha kontentda boshqa kanalda qilganim yaxshimi? Keyin uni ham ko'rgan bo'larmidinglar? Masalan, ingliz tilini o'rganib turganlar to'g'ri native speakerlar ko'rishlari mumkin. Amerikaliklar yoki avstraliyaliklar yoki boshqa davlatdagi Londondagilarda ko'rish mumkin, shahardagilarda. Lekin men ham qilsam ko'rgan bo'larmidinglar? Shularni sizlarga мненияларing qiziq. Kanalda 600 kanalda 600 ta bo'ldik-ku. Plus yozib qoldiringlar. Metro kelyapti biz tushimizga.
Metroda kelyapti, biz tushimizga deyapman. Uni olgan ko'zam juda ham menga yoqdi, lekin maktab pregnant woman ko'proq qatorda o'tiradi, lekin kechga yaqin hamma charchagan bo'lsa o'tirib ketsa bo'ladi. Shu qatorda mana o'tirib ketaveraman. Девушка-xon blogerda o'rtog'imga teppa. O'zimni hadeb kanalda ko'rsatmayapman. Hongdagi birinchi marta yorug'da kelyapman. Unaqa bormoqchimiz. Rapunzel, sochlaringni tashla dedi. O'shanga o'shanday qilib sochimni tashlasam. Shu Rapunzel ham yomon bo'lgan, bilasizlarmi? Malika bo'lsa ham yigitini uyga olib kirib olgan. Matching your charam. Bang bang bang. Top etadi, ya'ni o'z Squid Game'dagi. Bang bang bang. Bang bang bang. Hongdada shunaqa viewda, ikkinchi etajda. Bang bang bang. Thank you. Naqadan review bosdik, 5 yulduz qo'yib berganimizga bular bepul. Bular vasa muzikasi bo'lyapti hozir. Yana o'rtog'im bilan gapirib biz topiklar yaratamizda. Mana. Bular vasa eshitadigan qizlar boshqacha bo'ladi, chunki vasani o'zi ham aytgan, u Koreya standartlariga to'g'ri kelmaydi. U ko'proq amerikanskiy qizda. Rangi, burasi, hammasi boshqacha bo'lishidan qat'iy nazar o'zi aytgan. Men boshqalarga o'xshamayman. Yomoni, eng qizig'i boshqalarga o'xshamayman 2 marta aytgan. Shuning uchun K-pop industriyasida bu juda ham boshqacha ajralib turadi xullas. O, mana qiladichi? Sumkalah 59,000 won. Bu ikinci etajı. Bular ko'rsangizlar bilan. Bular big size ham medium size bizdagi. Bular menga yoqyapti, lekin bunaqa vijir-vijirda, anaqa ilmlar xuddi yitilib ketadiganga o'xshaydi. Ko'rsataymi olib masalan. Masalan, buni kofta 480,000 ming atrofida. Hongdada.
Yubkalar. Tepaga. Men oq yubka oldim. Kamsahamnida. Biz nihoyat bu yubkani Koreya kelgandan beri qidirib turdim, topdim. Uzunrog'idan. Kechasiga bu. Ko'chadagi konsertlar Hongkongda. Father, gentleman. Oh my gosh, uygumadik. Akuna Matata deb yozilgan ekan. O'tgan safar shetga kirdim. Yubka qidirib, lekin topolmadim. Menga mos yubkani, ya'ni uzunroq, bitta havas kalta. Uzun ko'ringan bilan baribir kalta turadi. Lekin zo'r, har xil aksessuar, har xil naqalari bor, yubkalari, har xil yubkalar topsa bo'ladi. Mana hamma materialdan eng qizig'i bunaqa xo'jilar kiyib yuradigan materialimiz bor-ku, bunaqa xabalardan ham topsa bo'ladi, voyenniylardan, oppoqlaridan. Chiroyliligi. Kepkalari bor mana. Shunaqa. Kirish bilan shunaqa. 13 ming wonga ekan bular. Mana nitti degani bu tikilgan degani bunaqa. Skotli yubkalar. Skotli. Mana yubkalar har xili. $5,900 yani tepaga chiqsa bo'ladi. Qiymatlarni ko'rsak. Slacks, shorts. Hongdadan zo'r kiyimlar topsa bo'ladi lekin. Ularni ko'rsatmasam bo'ladi. Mayli. Shunaqa. Yubka. Blackpink. Mana hozir o'rtog'imga Instagram yozib qo'ygan get ready with me ni ko'rsatyapti turdim. Bloger o'rtog'i borligida faxrlanadi-da deyman. Mana obuf magazini. O'rtog'im ataylab internetdan topib ashitga olib keldi-da. Mana hamma joy ayni bilan labirintga o'xshaydi. Aylanib, maza qilib shopping qilib, muzikalar eshitib. Paypog'imni kiyganman. Look. Uchinchi etaji, third floor. Sochimni shunaqa qilib oldim tepaga yozmasdan. Qaranglar, yana bitta kreativ kafe. Hongda. Biz endi uyga albatta shoppinglar qilib
Mana исторический coffee tea house. Choyxona, kofexona, ya'ni kafeshka. O'zimga borish uchun 1 soat vaqt kerak ekan. 3 marta пересадка qilamiz. Alhamdulillah, mana koreyskiy avtobusda o'zim orzu qilgan o'rtog'im bilan Hongdaedan shoppinglar qilib, mana ketyapmiz. Xudoga shukr. Alhamdulillah, yetkazganiga shukr. Koreya mashinalari yoqadi, chiroyli, zo'r, zamonaviy. Lekin odamlariga o'xshaydi. Bularning mashinalari ham qarang, ko'zlari qisiqda. Mana ichgan. Hammaga salom. Vlogni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Yanada qiziqarli vloglar uchun obuna bo'lishni unutmang. Rahmat. I just wanna be remembered. 너의 잔상 속에 살면서